Barchangizga salom obunachilarim, sizlar bilan yana o'sha xerdis va do'stlar, mening yangigina videoimga xush kelibsizlar. Do'stlar, meni kechiring, video juda ham kech chiqyapti, ammo bugungi video juda ham qiziqarli bo'ladi degan umiddaman. Videomizga like bosib, kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Bo'lmasa, men tezroq videoni boshladim. Men agar xullas o'tgan videoni ko'rgan bo'lsangiz, men mana shu uyda yashayotgan edim. Ammo bu uyni janob mer olib qo'ydi va bu uy ham meniki, ammo uni ijaraga qo'yib qo'ydim. Va men hozircha ana bu ko'zni eshityapman, ya'ni ana shu 3 yil oldingi uyimda va mana shu uyim oldin bu yoqda odam yashagan ekan va uni qo'yib qo'yishdi. Bu yoqqa kerak narsalarni solib tashlaganman. Mana do'stlar, o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Buni ham buzamiz va boshqa narsam yo'q meni. Xullas, shu yoqda men narsalarimni saqlayapman va bu yoqda kerak narsalar shunchaki bularni sandig'imga qo'yib qo'yaman va fermaga qaragan bo'lishimiz kerak. Do'stlar, sizlarda ham sog'lig'inglar yaxshimi, ishlar cho'tkimi? Meni kechiring, video juda ham kech chiqayapti. Videoni o'zi 2 kun oldin chiqarishim kerak edi. Fermalarni qaranglar o'sib ketganini. Ammo stop, nimaga deraza siniq? La'nati do'stlar, deraza siniq turibdi, qarang. Nimaga bu yerda bloklar, nima jitellar bayram qilishdimi? Jitellar ana uyda derazasiga nima qildi? Yo'da ko'k bloklar turibdi. Nima bu yerda? Fake portal. Kim quryapti bularni? Bular nimagadir gapirishyapti. G'alati jitellar ekan bular. Nima, o'tgan jitellarimiz qani? Axir meni do'stlarim ko'p edi-ku. La'nati, mayli. Ular umid qilamanki, qaysi shaharga ketishgan. Janob merimiz o'tib qolgan ekan. Joyi jannatda bo'lsin. Do'stlar, janob mer juda ham yaxshi edi. Agar meni kanalimni chopishmaganda, men hozir mana shu qishlog'imda ketmasdan hozirgacha video olayotgan bo'lar edim. Afsuski, mening kanalimni chopishgani uchun meni qishloqdan haydashdi. Nima ham qilardim do'stlar. Sizlarda ham shunday narsa bo'lganmi? Kommentariyaga o'z fikringizni yozib keting va videomizga like'larni bosib, kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'ysangiz, shunchalik videolar tez chiqadiki, hatto bilmay qolasiz. Fermalar ham bugun yaxshi o'sibdi do'stlar. Keyingi video bir 3 yoki 4 kundan keyin chiqadi do'stlar. Yoki bir hafta kutishingizga to'g'ri keladi. Men videolarni sekin olayapman. Vaqtim bo'lgani yo'q. Agar vaqtim tez bo'lsa, men videolarni shunchalik tez chiqaraman. Jitellar xafa bo'lmasa kerak. Men ularni fermasidan o'g'irladim. Okey, ular o'zlari fermasini qarab oladi. Men bahonada bularni sandig'imga solib qo'yganman. Va do'stlar, bizada yangi kompyuter bor. O'tgan uyimda hattoki kompyuter ham yo'q edi. La'nati, va shu yerda stream qilaman men. Umid qilamanki, hammasi yaxshi bo'ladi. O'tgandek sirli joylar chiqib qolmasa kerak. Va do'stlar, men bu yoqdagi o'rindig'ini yumshoq o'rindiq qilmoqchiman va umid qilamanki, yaxshiroq o'rindiq topamiz. Mayli, nimaga boltani oldim? O'zim ham hayronman. Endi birozgina o'rmonlarda gaplashib kelaman va bu fermalarni ham qarab qo'yay, mayli do'stlar. Nima bor, lekin ko'p pul olishni istasam, men fermalarni yaxshi qarashim kerak edi. Shuning uchun la'nati shu eshikni to'g'ri qo'yish kerak edi. Bu uning ishiga sal qiyshiq qo'yilgan ekan. Keyingi videolarga to'g'rilayman. Hozircha men bo'lmag'ur narsalarga vaqtimni ketkazgim kelmayapti. Tezroq videoni qiziqarli tarzda olgim kelyapti. Do'stlar, bilasizlar, o'zingiz kanalimni yaxshi yuritolmayapman. Ba'zida obunachi kelmayapti. Aktivni tushirmasangiz yaxshi bo'lar edi.
boshqa fermalardan olib kelay. Mana bu fermaga yetmay qoldi. Aktivni tushirmasangiz yaxshi bo'lar edi do'stlar. Bilasizlar, agar aktiv tushib ketsa, bilasiz o'zingiz meni video qo'ygim kelmay qoladi. Shuning uchun do'stlar, iltimos aktivni tushirmasdan kanalimizga obuna bo'ling. Biz tezroq 200 ta bo'lishimiz kerak. Noyabrning oxirgi oylarigacha 200 ta qilib qo'yasizlar degan umiddaman. Va voy la'nata, hamma firmalar qo'lmayapti. Buni rasosi chiqib ketsa, men janob merda o'laman keyin. Nima hamma firmalarni rasvosini chiqaryapman men, la'nata. Hattoki ekmay ketayapman. Nimalar qilib tashlayapman tushunmayapman do'stlar. Qochibdi, men mana bu qarayapman. Nima meni kallang, men bor yo'qol. Yo'qol kallangga haromi. Bor cho'mil, menga unaqa qilmasdan, bor yo'qol. Seni deb ustim kir bo'ldi. Yo'q, qo'l bo'ldi demoqchi edim. Aytmoqchilik, Alimardon Craft kanaliga obuna bo'ling. U tezroq 600 ta bo'lish kerak. Va shu bir oyning ichida 1000 ta bo'lishi kerak. Unga ham juda ham katta sovg'a bo'lishini istayman, chunki u mening eng yaqin do'stim va qo'shnim. U bilan biz qo'shnimiz, haqiqiy hayotda qo'shnimiz biz. U mening eng yaqin do'stim. Ba'zida kelishmovchi, ba'zida urushib qolamiz, lekin hozircha urushganimiz yo'q. Shuning uchun uni reklama qilyapman. U mening eng yaqin do'stim. Yaqinda u bilan PvP degan video olamiz. Ya'ni Minecraftda shunday video olamiz. Xo'sh, shunchaki men bularni qo'yib qo'yay. Bu yo'q, yetmay qoldi. Mayli, bu yog'iga ekib qo'yaveraman shunday qilib. Videomizni yarim уже ferma bilan o'tib ketibdi. Ya'ni ferma qarash bilan o'tib ketibdi. Bu yo'qlarni qaramaganim yaxshiroq. Bu yo'qni iflos qilardim hozir. Tepaga chiqib olishimiz kerak. Men shunday ko'proq seriallar olaman. Yaqinda challenge'larni bajaraman katta video qilib. Tezroq bo'lishimiz kerak. Men juda ham hayajonlanib ketaman, chunki bu kanalni ko'pincha katta video olyapman. Ba'zi videoimda ovozim chiqmay qolyapti. Shuning uchun ming bor uzr. Endi esa ovozimni chiqarishga harakat qilyapman. YouTube'imda muammo borligi uchun o'tgan videoimda ovozsiz bo'lib qolgan ekan. Ahmoqqa o'xshab o'zimga o'zim gapirib o'tirgan ekanman. Endi esa hozircha ovozim chiqadi. YouTube'ga video qo'ysam, tezroq men la'nati, bu qanaqasiga so'lib qolmayapti desangiz, bu yoqda suv bor ekan. Sekingina o'tamiz-da, mana bu fermaga ham yaxshilab qarab qo'yay. Yo'qsa janob mer, nimaga yaxshi qaramading bu fermalarga deyishi aniq. Sezilib turibdi. Va do'stlar, shuncha fermalarning otganlari chiqib qoldi. Endi esa biz uyga kiramiz. Do'stlar, biz qishloqqa qasr qurdim. Bu qasrda biz o'zimizning imperiyamizni qurishimiz mumkin ekan. Shu yoqda bo'shli joyni men sotib oldim. Do'stlar, ko'ryapsizlarmi? Men shunchalik bo'yman, o'ylab ham o'tirishga vaqt yo'q. Do'stlar, qarang, shu saroyga bir ozgina o'zgartirishlar kiritish kerak. Bu yoqda jitellar qo'riqlab o'tiradi va bu yoqda taxt bor. Qalaysizlar jitellar, yaxshimisizlar? Yaxshi. Herdes keldingmi? Yo'q, do'stlar, qaranglar, bu yoqda o'tirsanglar bo'ladi. Mana bu yerni qarang. Bu yoqda qishlog'imizning eng zo'r o'yinchisi turadi, to'g'rimi? U kim? U yaqinda ko'chib keladi. Ko'chib keladi do'stlar. Chicha qoldi u ko'chib kelishiga. Bu yoqda what the fuck? What the? Sen nima qilding? Kelinni o'g'irlab keldingmi? What the fuck, bro? Stop, sen kimsan? What the fuck? La'natda, senlar hali qiz o'g'irlashyapsanmi? Hech kimga aytma. Bu ham kelinmi? La'natda odam o'g'rilari. Chiqib tur sen ham.
qaraysan, seni hozir politsiyaga aytib beraman. Iltimos aytma. Yo, what the fuck? Yo'qolsan. Bor, politsiyani chaqir. O'ldirib tasha shuni. Telefon bilan basharangni yoraman. Yo'qol. Tak. Kelin, yo, what the fuck? Уже ketishibdi, bo'pti. Xohlaganlaringni qil, menga farqi yo'q. O'rindig'imni men yangilamoqchi edim hozircha. O'rindig'imni olib qo'yaman. Keyin esa ertasi kuni nima deydi? Yangi o'rindiq qo'yaman. Hozircha men mana bu o'rindiqni olib qo'yishim kerak, do'stlar. Bu o'rindiqni olaman va sandiqqa qo'yib qo'yishim. Stop, ketibdi. What? Yo, what the heck? Nima bu? Do'stlar, nima bu? Ochaymi? Nima deysizlar? Ochaymi? Yo. Sandiqni ochaman, do'stlar. What the fuck, bro? Kimning narsalari bu? Yo. Yo, what the fuck? Do'stlar, qaranglar, yarashdimi menga? Yo, do'stlar, buni qaranglar, meni uyimni, ya'ni o'rindig'imni tagidan shunday narsa chiqsa, nima bu uyda oldin yashagan odamning xazinasi qolib ketgan bo'lsa-chi? Yana bilmadim, lekin men bu narsalarni qo'yib qo'yay. Nima bo'lmasa ham men bularni qo'yib qo'yaman. Va do'stlar, keyingi videoda nimadir qilamiz. Videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, sizlarga kattakon rahmat. Sizlar bilan shu joygacha hardis bo'ldi va do'stlar, keyingi videoda ko'rishguncha omon bo'ling. Agar videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, sizga kattakon rahmat. Sizlar bilan hardis bo'ldi va do'stlar, keyingi videoda ko'rishguncha, keyingi video 3 kun yo 5 kundan keyin chiqib qolishi mumkin. Hammangizga xayr, obunachilarim. Sizlar bilan shu joygacha hardis bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling.